davlat harakatlarning qillariga qolib cho'rilib ketib qoladi. Ha, aytganda uka, nechta qo'y oldilaring? Bitta qo'z oldim. Bu oddiy o'chir. A 20 ta qo'y nima bo'ladi? Ye ana, kiyovlar ham kelib qoldi. Kiyov, static acrobatics rhyme attic everybody know that it's rhyme nima dedi davlat static dedi mani yo tushunmay qoldim eshitgin yaxshini eshitgin static static dedi acrobatics rhyme ha dadam deb o'tgan ekan i ana uni qara robot ham semiz bo'lar ekan nega arayas kalmitsam odami fator Aye, hab mora kentano, kana wosh beno kono ura, kanga jimikal. Kana, tor, vesh, alta, yetu, ketta. Lasko, lasko, rambera, la parzaka, meseta, kada la vapan, yomon kodima uche. Lasko, nima degani xo'jayin? Lasko degani inglizchasiga, lasko degani o'chirg'ich. Ha, jonida yani, o'nilib ketdi. Turo birdali manga o'xshab o'ynasa, hamma yo'q shaqlab ketadi. Qani, yog'ni sal olaylik. Mashinaga tozalardi bomb sallida. What's up, what a good set to you. You're the one to let. Davlat nima bu? Sarpo bu xo'jayin, chopon muborak bo'lsa. Shunaqa ekan choponi. Muborak bo'lsa. Endi robotchilikda xo'jayin, robotchilik. O'zbekchani ham qoyil qildi bularing. Bo'lmasa bularga bir chiroyli ответ qilamiz. Qani 4 5 6 7 ketdi. Dararat bo'ldi. Balo bo'ldi. To'y emas bu. Alam balo bo'ldi. Nimalar bo'lyapti? Tushunmi yo o'ngimmi? Ey. Qisqasi hammasi rasvo bo'ldi. Oy, lalayma. Harakat. Harakat. Harakatda baraka, harakat. Harakatda baraka, harakat. Harakatda baraka, harakat. Harakatda baraka. Ha, barakalla ota o'g'illar. Yana bitta harakat. Harakat. Harakatda baraka.